assalomu alaykum aziz dindoshlar kirib kelayotgan qurbon hayitingiz muborak bo'lsin o'zbekiston musulmonlar idorasining rasmiy sayti islom nuqta uz saytiga qaraganda bu yil xudo xohlasa qurbon hayiti zulhijja oyining o'ninchi kuniga to'g'ri kelmoqda ya'niki bu o'zimizning milodiy sana bo'yicha aytadigan bo'lsak ikki ming yigirma uchinchi yilning yigirma sakkizinchi iyun kuni xudo xohlasa qurbon hayiti kuni ekan demak eslatib o'taman ikki ming yigirma uchinchi yilning yigirma sakkizinchi iyun kuni xudo xohlasa qurbon hayiti bayrami bo'ladi ungacha biz yana kanalimizga xudo xohlasa foydali materiallarni chiqarishga harakat qilamiz siz kanalimizga ulangan holatda boshqa ma'lumotlarni ham kuzatib borsangiz bo'ladi yana bir bor kirib kelayotgan qurbon hayitingiz muborak bo'lsin